Men o'zim hozir ko'raman-da o'sha shou biznesdagilar. Qachondir men shularni o'rnida bo'lganman bir paytlar. Shularga kuyunib aytgim keladi-da. Bu narsalar o'tkinchi, bu umuman arzimaydigan narsalar hayotda. Allohga qaytinglar degim keladi. Chunki bir bandasi Robbisiga qaytsa shunaqa xursand bo'lib ketar ekan. Shunga bu dunyo arzimaydi. Men o'sha murojaat qilmoqchiman yurtdoshlarimizga, xususan o'sha shou biznes ahliga murojaat qilmoqchiman. Bu dunyo arzimaydi. Uni ortidan yugurishga, bu fanatlarni umuman arzimaydi degan narsa. Taqvo degani bu gunoh qilmaslik degani emas. Gunoh qilib qo'yishlikka yaqin bo'lmaslik degani. Mashalloh. Yaxshi ta'rif bo'ldi. Masalan, gunoh qilishlik u 1 km nariyoqda bo'lsa, shunga yaqinlashmaydi. Bilmasdan qilib qo'ymaydi. O'sha uzoqroq yurish. Chegaraga ham bormas degani. Chegaraga ham bormas. Chegaraga borishlik degani apasmi bu? Bir domla aytdilar-ku. Masalan, baland binoni tomiga chiqsangiz, tepadan pastga qaramoqchi bo'lsangiz, qanaqa qaraysiz deydi. Shunda borib, uni qaramaysiz-ku tikkasiga. To'g'rimi? Qo'rqadi odam tushib ketib qolishi mumkin deydimi? Birinchi to'siq bo'lsa ham, birinchi yotib oladi, pastga qarash niyati bo'lsa, yotib oladi, ikkita qo'l bilan anaqasini ushlaydi-da, undan qaraydi pastga. Ochishlik. 90% tana buyoqda tushib ketmaydi. Bari qo'l bilan ushlab oladi. Ehtiyotda bu, mana shu taqvoda o'zi. Mashalloh. Mana shu taqvo. Hamma ehtiyot choralarini ko'radi-da, gunoh qilib qo'ymaslik uchun. Subhanalloh.